Assalomu alaykum, hurmatli aziz o'rtoqlar. Xudo xolasa Allohga hamd sanolar bo'lsin. Bugun mana 25-aprelga keldik. Kechadan boshlab ob-havolar ancha yozgi havosini hidi kelib qoldi. Eng asosiysi bundan buyog'i kundan kunga bizning mevalarimizni sifatiga sifat chiroyli bo'lib boradi. Buni ko'rgan har qanday odam bir ko'rib bir ham kayf qilasiz, buni qarayman. Olmalarımız sana. Ana neticeler, olmalarımız bakıları kop kora, çıraylık, şu bergene vitaminler bana. Bedlerden şakil bergenimiz, ucu yonlarından şahla yaptı. Dedim bu sen bir acayip güzellik. Ana bütken iyiliği ikken nahallarımız nişan akıgen. Hali mehnatın neticesini körgün söz mazzakalı bir yana işlek iskilerdi. Karayım ana neticeler. Yavalar. Yani bunları görseniz bir güzel bana maklarımız bu olmalarımız bana acayip bana şimdi hürmetli ortalar hazır bahar fesli iş fesli ve işk fesli digendik biz yerlerimiz cüde öte daşlik bana sularda ostadan biri yapız ortasından biri yapız belirge uğut biramız bu da halısı. Bu judayam bir agrotexnika qizg'in paytlarda mana suvlarimiz juda chiroyli ketyapti. Chunki biz hozir yerlarimizga suvni farqi bo'lmaydi. Har qancha suv bersak arziydi. Men ana shu suvni hozir nimaga ro'para qilib qo'yaman narigisiga. Ana suvni narigisiga o'tkazib qo'ydik. Suvlarni mana bu yonadan beryapmiz. O'rta ustida ham bu rosa promo gemadelga o'xshab haydayapti. Bo'ynidan beryapmiz chunki yerimiz dashtlik. Mana dumlarimiz holatlari bir juda ham güzel manzara. Ha mana hurmatli o'rtoqlar, mana uzumlarimiz juda ham bir boshlar ajoyib. Bir güzel. Qarang mana. Ko'rinyaptimi? Yana bir bor assalomu alaykum hurmatli aziz o'rtoqlar. Shu Ashuralaka Karim kanalining obunachilari yana bir bor o'tib ketgan. O'tgan hayitlaringiz muborak bo'lsin. Barcha do'stlarimizni shu qirg'iz xalqi, tojik xalqi, o'zbek xalqi, qoraqalpoq, Tojikiston, Qozog'istonliklar, turkmanistonlik barcha shu musulmon ahli O'rta Osiyo xalqlariga alangali salomlar. Yanagi shukurlarga tinchlik omonligini bersin. Mana xudo xolosa aprel oxirlab boryapti va may yoz bilan bahorni o'rtasi. Bahor bilan xayrlashamiz, yozga kirib kelamiz. Mana hozirgacha shu bahor boshlangandan boshlab, ne to'lqa bahor, fevraldan boshlab hozirgacha ana shu bog'larga ozgina shu joy-joyiga sohatiga hali masalan nima deysan, inson qanday o'ziga qaraydi, masalan tirnog'ini oladi. Yoki bo'lmasa qoshga o'sma qo'yadi, sochini yuvadi, oyqalar soqolini oladi, yaxshi kiyim kiyadi, yoki bo'lmasa yaxshi ovqat yeydi, yoki yaxshilab uxlaydi, yoki bo'lmasa yaxshi insonlar bilan ko'rishib mehmonga boradi. Natijada o'sha insonning hayoti chiroyli bo'lsa, o'sha ayolmi, erkakmi, qariyami, onalarmi yuzidan nur yog'ilib chiroyli bo'lib turadi. Bu bor haqiqat tan olish kerak. Mana endi bog'larimizni ham, daraxtzorlarimizni ham har bir inson o'sha o'zini daraxtiga mehr berib zotdor meva mi, yovvoyi meva mi, hammasiga o'g'iti, suvi,
o'sha agroximiyalar hozirgi paytda agrotexnikalar vaqtida bo'lsa, o'sha nimani barkidan ko'rinib turadi-da, mana barkini qarang. Qashqog'ida barkiga o'xshab ketadi. Kaltaklari ham cho'zilib ketadi bu. Nima bu degani o'sha sizni mehnatingiz natijasi. Mana shu har bir o'sha daraxtlarda meva chevani ham o'sha barki qorayib tursa, mana qop qorayib, chiroyli bo'lib qorayib tursa, bu значит o'sha hamma yo'q o'rnida, har holda sog'ligi yaxshi. Shuning uchun o'xshab juda ham dehqonchilik, ya'ni uzumchilikdir. Juda ham sirlari ko'p. Ashraga o'rgating deydi. Bir og'zim gapini o'rgatib bo'lmaydi. Bir soatda o'rgatib bo'lmaydi. Yillar vaqtlari kerak. Shuning uchun meni mana kanal ochishga sabab bo'ldi. Har kuni o'sha yil davomida mana uzumgami, shoptolimi, olmami, onorgami nima prosedura, ya'ni nima obrabotka, ya'ni nima o'shanga bir e'tibor bersam, har bittasini shu lentaga tushirib yuraman videoga va natijada o'sha yil davomida ozmi ko'pmi shu do'stlarimiz o'rganib yaxshi kommentariyalar yozsa xursand bo'laman. Bir do'stimiz Yekaterinburgdan, hozir ismingizni saqlab qo'yadim. Do'stimiz 30 ta kommentariy yozibdi kecha. Qaysi videoga ham. Alohida rahmat aytaman, malades, mana marmar toshdan o'tib ketdi, nima? Marmar tosh. 25 ta qilibdi, 30 ta qilib qo'yibdi, mana. Bitta videoni qarasam, duri yuzi qancha ham nima kelibdi bir pastda qarasam, shu Yekaterinburgli do'stimiz, hozir Xurshidbekmi deb ismi. Hozir uzr qaytib qarayman. 30 ta nima yozibdi kommentariy, malades, ashunaqa qilib tursalaringiz bilasizlarmi, kanalim ishib ketadi, zo'r bo'ladi, mana oddiy mukofot. Erinmasdan 30 ta kommentariy yozibdi bitta videoga va har bittasiga so'z topibdi, malades dedim. Shunday insonlar, shunday yurtimizda shu qo'llab tursalar, men yaxshi kanalimiz rivojlanaveradi. Hurmatli o'rtoqlar, uzumlarda mana hozir shu suv, men mana yerimiz dashtlik zona, kam suv, shuning uchun suvni farz qilmayman. Kimda yerlari hozirgi kunda yozda bo'ladi, hozirgi kunda kimni yeri kam suv bo'lsa, dashtli yer bo'lsa, suvni umuman pas qilmang, to'xtatmang, cherezdan ham sug'oring, chunki meni yerlarim bugun sug'ardimi, bir kun o'tdimi yeri qurib turaveradi, yorilib tayya yarim metr turpoq qolgani shog'ol. Shuni hisobiga dasht deyiladi, shuni hisobiga suvdan pas qilmanglar, chunki hozirgi kunda suvni haydab haydab o'sha paligini bundaqa katta qilib olsangiz, mana shoxlarini surib olsa, keyin yozda shu shoxlari bu mana mevalarimizni salqin qilib saqlaydi va natijada o'sha salqin soyani ostida bu meva chiroyli bo'ladi. Lekin afsuski, agar o'sha mevalarga oftob tegib tursa, uzumni mevasiga qatib qoladi, katta bo'lmaydi. Ana oddiy sirlar, uzumimiz nimaga chiroyli bo'ladi, doni katta bo'ladi, shu uzumga quyoshning nuri tegmasdan mana shunday bo'lib tursa, yuzi chiroyli bo'lib zo'r bo'ladi. Mana endi yana bir bu o'sha bir do'stimiz yana ko'p video qilganman bu haqida. Oddiy e'tibor. Bu o'sha Urumchida bir do'stimiz Urumchida o'rganib kelgan. Mana qaranglar endi. Hozir uzumlarimiz chirmoq chiqardi, mana ko'rsataman. Hozir xomitaga ham kimdir qilyapti. Kimdir qilgan yo'q, mana qarang endi. Mana shu chirmoq deymiz soqolini. Men qaychida shunday qilib qirqib yuraman mana. Ana. Mana qayerda bo'lsa mana. Mana. Qarang. Mana shunday qilib ana shu soqolini qirqib yuramiz. Shunga e'tibor berasizlar o'rtoqlar. Lekin bu arzimagan narsa deyiladi, lekin bu ham juda ham katta rol o'ynar ekan. Mana. Qarang. Xo'sh. Ana hozir uzumlarimizni kaltaga surishda davom etyapti. Hozircha baribir uzumlarga sovuq olmagan, lekin qishda juda qattiq bo'lgan bu. Qattiq sovuq har qanday uzumni shokka tushirib qo'yadi. Bu degani hayajonlantirib qo'yadi. Shuning uchun o'g'itlarni ko'proq berishimiz kerak mana. Ana. Mana shu yerlarni qaychida qirqib chiqamiz. Ana. 3
tushuntira olgan bo'lsam. Ana. Ana. Xo'sh. Yana. Ana, qaychida qo'lda olsa ham bo'laveradi buni mana. Ana. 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 Oddiy. Bir nimani ko'rsatdim mana sizlarga. Chunki arzimagan narsa deyiladi. Bunga juda ham ko'p narsa shunga ham bog'liq ekan. O'rtoqlar. Mana suvlarimiz ketyapti. Ikki chekkadan ham, uch chekkadan ham, o'rta ustidan ham, ag'dan ham ketyapti. Ana o'rtoqlar, bitta kichik qaychini olasiz. Ermet qilib shu nimalarni mana o'sha chirmoq deymiz. Soqolni qirqib chiqasiz. Bu qarang, mana shu bitta o'sha uzum, bitta vosh uzum qancha kuchda olsa, shuni kuchini olar ekan, qarang. Endi siz buni hozir shu kunlarda mana hozir ayniqsa hozir uzumlar mevasi shakllanyapti, gullagan yo'qda hali. Shuning uchun hozir shu kunlarda shunday qilib o'sha uzumlarni soqolini tozalab chiqsak. Ana, shu. Bizda chirmoq deydi, shevada mana. Soqol ham desa bo'ladi, mana shuni o'sha qirqib chiqilar ekanda ish qilib. Mana shunday qilib kesib chiqasiz, shu ham juda ham katta uzumga quvvat berar ekan va o'sha uzum rivojlanishiga yordam berar ekan. Mana qarang, arzimagan sirlari. Mana shularni shunday qilib qirqib chiqaman. Mana shuni har yili ko'rsatib boraman yil davomida. Shuning uchun bog'dorchilikni birdaniga o'rganib bo'lmaydi. Mana shu videolarni bir qator ko'rsatar, men o'zim uzumlarimga nima qilsam, qanday ishlov bersam ko'rsatib yuribman. Shuning uchun rahmat o'rtoqlar, sog' bo'linglar. Xat yozinglar, mana o'sha o'zbegim toshkentlik, ha. O'zbegim degan nimamizdan bor. U ham bir kommentariy yozib turadi, chiroyli qilib. Nima bo'lsa ham hammalaringizga rahmat. Juda ham ko'p kommentariy yozish ko'payapti, ilohim. Shu xat yozilaversa, ko'proq yozilsa, hech bo'lmasa 3 ta 5 mi qilib qo'yiladi, 2 ta 2 mi, 1 qo'yib qo'yinglar, 3 ta 1. Shunda o'sha kommentariy soni ko'paysa, o'sha ko'rsatuv yaxshi deb o'sha komissiya a'zolari o'sha videoni tepaga tashlaydi degan. Mana o'rtoqlar, nima bo'lsa ham omon bo'linglar. Mana ozgi kimgadir arzimagan narsadir bu, lekin juda ham ko'p narsaga haligi eta mnogo значит deydi-yu ruschasiga. Shuning uchun ko'p narsa bog'liq ekan. Ana shu soqolini kim imkoniyati bo'lsa qaychida qirqib chiqarsizlar, rivojiga yordam berar ekan. Shu mevalarini tezroq yetilishiga yordam beradi. Nima bo'lsa ham omon bo'linglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana yana bog'larimni ko'rsatib chiqib ketaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Maladeh esdan chiqmasin. Hali biz xomite qilinmaydi meni yerlarimda. Bizniki chunki rosa o'sib olaverish kerak mana mevalar. Mana juda bo'lmasa qo'lda bo'lsa ham mana olib qo'yinglar mana. Mana uzumimiz yonida shoptoli ham bo'lyapti mana. Mana uzumimiz mana shoptoli yonida mana. Bo'laveradi. Faqat ozgina mehr e'tibor bersangiz bo'ldi. Mana shoptollarimiz bo'lyapti. Mana o'sha tutkanli juyo tolmay ekkanmiz yangi nimalar. Mana bu ham rang olishni boshladi. Mana endi o'sha olmalarimiz mevalari mana chiroyli bo'lib turibdi. Anjirlarimiz mana
Anjirlarimiz ham xudo xolasa amal olib harakat qilyapti. Hovliga kirib olsangiz chiqqingiz kelmaydi. Aylanib yuraverasiz. Nima bo'lsa ham shunday yurtimiz bor, shunday vatanimiz bor, xudoga shukr, shunday tabiatimiz bor. Mana yangi ekkan nihollarimiz ko'karyapti. Bu meva qilmabdi, zato bir yildan keyin meva qiladi. Olmalarimiz mana. Mana shoptolalarimiz ham güzel güzel bo'lib turibdi. Mana mevalar. Mana nokimiz. Mana olmalar jonlanib qopti mana. Kundan kunga harakatda xolos. Mana joylarini qarang. Ana nok bor, olma bor, yana orası 71 metr. Olma, yana shoptoli keldi. Orası 70, yana olma, bu ham meva qilyapti. Yana 70 orası, yana olma mana. Hech qanday bu bir-biriga xalaqit bermaydi. Bu o'sha bog'dorchilikda diversionniy usuli deyiladi. Ikkita sho'ringlar. Mana. Shu sizlarga ko'rsataman-da, o'zim ham qiziqib qolaman-da. Mana shoptolalar. Ekilgan ustidagi daraxt bu pensiyaga chiqadi, xurmo bo'ldi. Xurmo pul bo'lmay qoldi. Mana. Mana bu keyin ulangan boshqa do'stlarga mana naklari qop qora o'sha vitaminlarda foydasi, naklari qora. Mana. Ajoyib. Nima bo'lsa ham sog' salomat bo'ylar. Dunyoning qayerda burchagida bo'lsa ham salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Mana buni qarang. Mana yangi zo'r ketibdi. Mana mevasi mana. Yangi sur shoptollar mana. Ikkovrasiz, ikkovrasiz. Natijada oxiri bog'lar zo'r bo'ladi. Ungacha siz mashhur bog'bon bo'lasiz. Mana anjir shoptol. Mana. Kala gulimizni ham ko'rsatib qo'y. Xo'sh. Mana noklarimiz, ustida uzumlar. Mana bu yerda mana limonlarimiz gullayotibdi. Chiroyli bo'lib. Mana yelimiz galiboy yel. Olmaotadan kelgan. Oho! Lili 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ta ochilibdi. Ey maladef. Qoyil. Kimga kala nimani liliyani ko'chat kerak bo'lsa, bor marhamat. Qayda baliqlarimiz bor. Ana. Hey, mana bu yelimiz. Rahmat e'tiborlar uchun. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.